Toza! Ibi, bojam, kayf bormi nima? Dadam uyga yo'q deb ayt. Dadam uyga yo'qlar. Boja, bilaman uydasiz. Iltimos, bitta ishimni hal qilib bering. Men eriyman. Kuchukda ichamiz. Bojajon, mana qarang. Ichamiz dedingiz-ku. Xohlagan ishingizni do'ndirib tashlayman. Bilasizmi, boja, yaxshi baxtimga siz borsiz. Anavi shashvar o'g'lim shuncha kuydirgani yetmaganday. Mana qarang, nima bolam boshlagan. Shuni odam qilib bering. DJ Angelo. Ella conmigo andaba martillando. Ella conmigo andaba martillando. Pochcha, assalomu alaykum. O'yinim yoqyaptimi? Dadamga yoqmayapti-da, qarang. Zir, zir. Nima sizlar, boja, ko'ryapsizmi? Jinni bo'lib qolmaganmi? Mana shu odat chiqarib oldi-da, boja. Pochcha, sizga yangi trend bor. Hali подписчик larim ko'rmagan. Necha sensiz yotaman, seni boshdan otaman. Boja, yig'lamang. Menga qarang, buni davosi bor. Faqat men aytgan ishni qilishingiz kerak. Bo'ldi, aytgan ishingizni qilaman. Davolab bersangiz bo'ldi. Dada, nima qilyapsizlar, dada? Hech narsa qilmayapman. Nima qilsa ham bojam qiladi. Boja, zich ushlang. Yo bismillah. Mana oyog'im emas, Abduqodir Husanov oyog'i. Ya! Boja, bu shashvar yurib ketadimi? Hey, qo'rqmang boja. 15 kundan keyin o'tchaday chopib ketadi. Bu trendlar ham esdan chiqib ketadi. Rahmat, boja. Oh, sayrashchalaringdan. Telefon bo'lyaptimi? O, boja-ku, bugun kuchukda ichamizmi deyman-da. Alo? Bojajon, ahvol chatoq. Zudlik bilan uyga kelmasangiz bo'lmaydi. Ey xudojon, iloyim o'lib qolmagan bo'lsin-da. Ey, rohit mehralar, boja, mana ahvol. To'g'ri o'ynang, mana buni qiling, sizga yarashadi, men qila olmayman-ku. Voy yuragim. Boja, endi men kim bilan kuchukdek ichaman? Trendingga bomba tushsin sanlarni. Siqilib ketdim. Otib tasha! Kimni to'yiga kuyov bo'lib berish kerak ekan? Ko'zlari xumorim bilan to'yimiz bo'layotgandi. O'shanga bu uyalyapti qo'ni qo'shnidan. Bir kunga kuyov bo'lib berish kerak. Как раз biza shu ish bilan shug'ullanamiz. O'zi nimalar mumkin? Qo'lidan ushlash, raqsga tushish, No, tortib. no, hech qaysi mumkin emas. Ha, mumkin bo'lganda скидка qilib berardik. Hazil. To'y kuni ko'rishamiz a. Men bu yoqdaman. Xorazmga 3000 dollar bo'ladi. Nimaga qimmat? Chunki sizni to'yingizga borganimdan keyin rayoningizga 6 oy bormayman. Odamlar tanib qolishi mumkin. Nima xizmat ekan? Короче, kuyov salom qilish kerak. Do'ndiqchamga va'da berganman, qilasiz. Ya, pul hamma narsani hal qilmaydi. Vijdonim yo'l. Kelin salomni boshlaylik. Voy, ko'p yashang, yaxshi kuyov bo'ling. Puliga arziyapti. To'ydan keyin Mercedes alishib olamiz. Bir qilgan. Kuyov keldi. Voy, bilyard. Kecha shu to'yxonaga keluvdi. Hozir ko'rsa hamma sharmandamiz chiqadi. Yo, Sarvarbekmi? Mahallamizdagi Madinaga uylangan. Yo'q, adashdingiz, qo'shnim Mirkamol-ku, Naziraga uylangan. Ye, Azamatjon, kuyovim kelibdimi? Nima qilamiz? O'zimizni stilni qo'llaymiz. Kuyov Magicda katta bo'lgan devoringlar так нормально. Yo'q, keyin men boshqa odamman. Assalomu alaykum, Suhrob pochcha, qalaysiz? Yaxshimisiz? Charchashdagi siz ham pochchasiz bo'ladi. Ey, Umidjon, kuyov yaxshimisiz? Yaxshimisiz, charchasizmi? O'rtoqim yaxshimisiz? Yaxshimi, kelin, zo'rmi? Voy, singlim kuyovi yaxshimi? Ha, yaxshi, salom aytib qo'ying. Shahar yarmi qarindosh bo'libdi, qochish kerak. Qo'yvor, qo'yvor dedim. Spiderman! Ya opa, nima keragi bor 2000 so'mlik narsani 3000 qilib qo'yib? 1000 so'm qayerdan topaman men sizga hozir? Ya 1000 so'm qayting. Tiqib oling. Dada, mana o'sha yigit. Assalomu alaykum, tog'a. Va alaykum assalom. Nima ish qilasiz? Shu Spiderman, odamlar qutqaraman. Spiderman, yordam ber! Qutqaring, qutqaring, boring. Ya bugun dam olish, ishlamayman. Keyin belda ham jicha грыжа borda, shuning uchun doktor jicha issiq saqla degani uchun ishlamayapman. Hop, qizim baxtli qilish uchun nimangiz bor? Spiderman kiyimim bor, черепной im bor, keyin har doim chiqadigan to'rim bor. Ya uzr, ana issiqda jicha to'rim erib ketib qolibdi-da. Basharing qursin, tiling qol. Senga beradigan qizim yo'q. Qumursqa, yaraqa. Ali, Ali! Jonim, yanog'ing va labing orasidagi chuqurga meni ko'mishsin. Onasini emsin, qazi yeb kelaman. Alvido, betlari qoram. Ali. O'zimni Человек Паук im. Meni kechiring. Iltimos, meni bezovta qilmagin, men muhim ish bilan bandman. A, kimnidir qutqaryapsizmi? Yo'q, Brent Rose'ga скидка ga keluvdim. Aka, bizani Brent Rose do'konimizda любой narsa 99 ming so'm. Rostdan? Ha? E, to'xtab tur. Uka, mana kuzgi ползамой lar ham 99 ming so'mdan. 99 ming so'm. Aka, men ham sizga o'xshab mana shunaqa kiyimni odamlarni qutqargim keladi. Nonni yarim taqimi. E, mana shu флён da turgan кроссовка lar ham 99 mingdan. 99 ming so'm. U nihoyatda go'zal, u. Aka, kamaz keldi shimlarni har xildan. Bularni ham narxi 99 ming so'm. Yo'q, e. Brent Rose'dagi любой narsa 99 ming so'm. Faqatgina bu 20 sentyabrdan 20 oktyabrgacha davom etadi. Rostdan. Mary Jane, 99 ming tashlab bor. Bitta ishton ko'rib qo'ydim, olib qo'yay, mana u qisyapti-da. Hayotingizni qutqarib qoldim. Endi qizingizni berarsiz? Men bitta gapiraman. Senga beradigan qizim yo'q. Taksi chaqirdi, surib o'tdi.